Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Men Almazbekov Sadir Galipovich, psixoneurolog, yugoreflex terapevt. Kommentariyalardan ko'p keladigan savollar bu tizza og'rig'i. Bugungi mavzuni tizza og'rig'iga bag'ishladik. Tizza og'rig'i bu nima? Tizza og'riqlari har xil bo'ladi. Simillab og'ruvchi, pichoq tiqqandek o'qsimon og'riq. Og'riq bo'lmaydi, harakat cheklanish bo'lishi mumkin. Og'riq ham ikkala tizzada yoki bitta tizzaning o'zida bo'lishi mumkin. Bu tizza og'riqlarini ortirilgan yoki hayot davomida kelib chiqadigan og'riqlarga ham bo'lishi mumkin. Ortirilgan bu har xil sport turlarida shug'ullanayotganda tizzaga travma yetkazib qo'yish hisobiga, yiqilish hisobiga yoki yuqoridan sakrash hisobiga paydo bo'ladigan narsa. Unda ichki strukturasida bo'g'imida travma bo'ladi. Suyak o'rtadagi xrash bo'g'imi ezgani hisobiga mikrosirkulyatsiya ichida buziladi va u vaspaleniya shamollashga olib keladi. Shamollash olib kelgandan keyin uni poliartrit deb ataladi. Bu faqat tizzalarda emas, balki hamma bo'g'imlarda paydo bo'lishi mumkin. Reumatizm kasalliklarida paydo bo'lishi mumkin. Bu narsa agar uni boshlang'ich stadiyasida davolay olmasangiz, unga e'tiborsiz bo'lsangiz, u bora-bora ichida tuz qotishmalari paydo bo'lib, artrozga aylanadi. Artrozga aylangandan keyin uni davolash qiyinroq hisoblanadi. Artroz ko'pincha yosh kattalarda paydo bo'ladi. Unda tizza harakati cheklanadi. Kuchli pichoq tiqqandek kuchli og'riq beradi va ishish berishi mumkin. Ularni hammasini oldini olsa bo'ladi va davolasa bo'ladi. Tizza og'riqlarini davolash yengil stadiyalarda boshlang'ich turida juda oson. Bunga terapevt, doktorga borsanglar davolash usullarini yozib beradi. U farmatsevtikiy davolash turlari kiradi yoki tabobat orqali yoki o'zingizlar uyda samolechenie qilish harakat qilib ko'rsanglar bo'ladi. Agar o'zingizlar davolagan metodika yaxshi yordam bermasa, unda albatta doktorga murojaat qilishingiz kerak. Samolechenie o'zingizlar uyda davolash turiga bu kompressli qilishingiz mumkin, tuz bilan aroq qilib yoki har xil mazli chiqqan, shamollashni oldini oladigan, og'riq qoldiradigan ularni ishlatib ko'rsanglar bo'ladi va fizkultura. Farmatsevtikiy davolashga kiradigan bo'lsak, unda xalqi xandrolitiklar, shamollash qarshi MPBS dorilar beriladi yoki ukollar qilinadi. Fizioterapiya fizikiy davolash turlari kirishi mumkin. Unda har xil UVC, elektroforez, qizdirish, magnitoterapiya va tak dalish shunga o'xshagan metodika qilsa bo'ladi va yugorefleksioterapiya. Yugorefleksioterapiya davolash turlarida unda yuqorida ko'rsatib o'tganman, qanaqa dina qo'yiladi, tizzani именно bo'g'imni struktura ichigacha dina tiqiladi. Tiqilgandan keyin etdi kravobrashenie, qon aylanish yaxshilash boshlaydi. Qon aylanish yaxshilashgandan keyin etdi ichidagi shamollashini ham, tuzini ham va ichidagi strukturni o'zgarishni o'ziga keltira biladi, vasnavleniya qiladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, tizza og'riqlari va uning asoratlarini oldini olish uchun inson jismoniy tarbiya bilan muntazam shug'ullanib turishi kerak, og'ir vazn olmash kerak. O'ziga nagruzka qilib, og'ir ko'tarish yoki jismoniy zo'riqish. Ba'zi insonlar bor, uni jismonan o'zi zo'riqtirib qo'yadi. Zo'riqtirgan hisobiga tizzalar travmirizsa qilib, biz aytib o'tgan oqibatlarga olib kelishi mumkin. O'shanga o'zingiz ehtiyot qilinglar, jismoniy tarbiya bilan shug'ullaninglar. Bu mavzu haqida gapiradigan bo'lsak, efir vaqtimiz yetmaydi. Qo'limdan kelgancha tushuntirib berdim. Nima savolingiz bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, javob berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'linglar. Sizlar bilan doktor Almazbekov.